8400 so'mlik narsa axtaramiz hozir. Ashuncha tangam bo'lib ketibdi. Hammasini magazinda ishlataman hozir. Hozir sanaychi. Bu 1000 so'mmi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8400 so'm bo'lgan. Ketdik. Suvni kartangizga olavering, man bunga boshqa narsa olay. Azoblaymiz magazinchilar. Chaqilgan mag'iz oling. Bu nechi pul? 6000. 2400 so'm narsa. 2400 so'mlik narsa qilib bering. Unaqa narsa yo'q. Свет olsam 900 so'm pulim bor ekanda. Жвачка bering 900 so'm. 500 so'mga жвачка bering. Bu nechi pul? 400 so'mga narsa bering. 400 so'mlik narsa yo'q. Ikkita жвачка bering shunga. Bo'laveradi 900 so'mga. Mana. Rahmat. Ashuncha narsa olib chiqdim. Nima? Tanga hech nima qilmaydi. O'tkir aka kredit to'lab yuribdi tangaga, to'g'rimi? O'tkir aka, tashlab qo'yinglar shu videoni.